Assalomu alaykum, hurmatli meni kuzatayotgan podpисчиклар. Andriyami degan kotyol, endi Xitoy производствоsi. Kesak holati shundoq. Ошибка beryapti kotyol. E3 ошибка. Biz E3 ошибкani kitobidan o'qib ko'rdik. Kitobidan o'qib ko'rsak, ошибка работает bo'lyapti. Перегрев beryapti. Bu перегрев datchik degani bo'ladi. Hozirgi перегрев datchik ko'rsataman. Mana shu перегрев datchik bo'ladi. Hozir uni holatini tekshiramiz. Bu datchik ishlaydimi yo'qmi? Testerimiz ana shunaqa Wi-Fi shaklida turgan prozvonka holatiga keltirib olamiz. Tekshirib ko'ramiz buni. Agar bu datchik ishlasa, testerimizda mana bunaqa zvuk chiqishi kerak. Mana shunaqa holat bo'lishi kerak. Datchikimiz mana ishlamayapti. Datchikimiz ishlamayapti. Mana 100%. Endi buni biz tez tekshirish holatini bunday ish qilamiz. Bir-biriga tegizib simni tiqib qo'yamiz. Mana ошибкamiz yo'qoldi. Ishlayapti. Agar men bu narsani shunday olsam, kotyolimiz yana E3 ga tushadi. Buni xatosi shunda bo'ldi. Bizani kuzatib boringlar, bizga podpiska bo'lsanglar, hali bundan ham qiziqarli videolar qilib beramiz. Sog' bo'linglar, rahmat.